280 ming so'mdan boshlanib, навес larimizni chiroyli holatda шумка li va leksanli variantini qilib beriladi. 15 yil, 18 yilga garantiya bor, chunki o'zlarining ishlari puxta bo'ladi. Shu ko'rib turgan xonadonimizga 420 ming so'mdan 3 qavatli шумка holatda qilib berilgan. 14 ga 6 metr bo'ladi. Eng asosiysi, lazerli baquvvat materiallardan tayyorlangan, краска lari mashinaga foydalaniladigan eng yaxshisidan qilib berilgan. Shu ko'rib turgan joylaring chiroyli holatda qilib berilgan, narxlari ham arzon. Xo'p, afzalligiga keladigan bo'lsak, anomal sovuqlar, issiqlar bo'ladigan bo'lsa ham bemalol xonadoningizni saqlaydi. Bundan tashqari, shunaqa иномарка laringiz ham chiroyli holatda qup-quruq va yangidek turaveradi, chang bo'lmay. Undan tashqari, burchakkingizni har 2 yil, 3 yilda almashtirish hojati yo'q. Opa singillarimiz qiynalib supurishni ham hojati yo'q. Shu ko'rib turgan joylaring 36 million atrofiga tayyor bo'lgan, 30 million atrofi ham bo'lishi mumkin, konkurensiyaga tushasizlar. Pastda nomerlar bor, 12 ta viloyatga xizmatlar chiroyli holatda qilib berishadi. Ravshanbekdan oldim, salaring bo'ldi.